بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا إله إلا الله كلمة تقضاق وطلب إن أساسي غاية ومحسط لدن إنسان ده إنسان قلي قلي الله سبحانه وتعالى جي لك على تقش يعني إنسان معنوي ومدى آزاد خلب alloh subhanahu va taologa haqiqiy qul bo'lishligiga olib chiqishlik bu la ilahi illalloh muhammadu rasululloh kalimasini taqozo qilgan eng asosiy hadaf Çünki, va maqsadlardan biri hisoblanadi chunki yaratguvchi alloh subhanahu va taolodir buyruq qiguvchi ham alloh subhanahu va taolo hukm qilguvchi ham alloh subhanahu va taolo va tamomiy mulk sohibi ham alloh subhanahu va taolo shuning uchun hamki mutloq itoatga haqli bo'lgan mutloq bo'yinsunishlikka haqli bo'lgan zot faqatgina alloh subhanahu Ta va taolo hisoblanadi nabiy sallallohu alayhi vasallam hadislarida aytadilarki sayyidu alloh albatta sayyid ollohdir dedilar ya'ni mutloq yaratganlari ustida hukmdorlik egasi bo'lgan zot faqatgina alloh subhanahu Ta va taolo endi banda bandaga itoat qilar ekan bo'yinsunar ekan faqatgina olloh izn bergan narsalardagina bo'yinsunishligi mumkin alloh va taolo ko'rsatib bergan chegaralaridan chiqmagan holatdagina bo'ynsunishligi mumkin masalan nabiy sallallohu alayhi vassallam aytadilarki xoliqqa gunohkor bo'lishlikda maxluqqa itoat qilishlik yo'qdir deydi ya'ni mana bu itoat maxluqni maxluqqa bo'lgan itoati bu xoliqqa itoat bo'lishlikni ostida turadi agar xoliqqa osiy bo'lishlik bo'ladigan bo'lsa mana yani shu itoat turida unda maxluqqa itoat qilinmaydi balki maxluqqa itoat qilishlik bu qaydlangan ya'ni alloh subhanahu va taolo cheklab qo'ygan miqdordagina itoat qiladi mutloq itoat qilishlikka haqli bo'lgan zot bu, bu faqatgina alloh subhanahu va taolo alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki oti va vaatiu rasul vail amrii ollohga itoat qilinglar va allohning rasuliga itoat qilinglar dedi de alloh taolo ya'ni alloh subhanahu va taolo itoat qilish so'zini allohga itoat qilishlikda va rasuliga itoat qilishda qayta qayta nima qildi takrorladi ya'ni bu degani mutloq itoat qilishlikka haqli bo'lgan zot alloh subhanahu va taolo va alloh subhanahu va taolo dinini yetkazgan zot nabiy sallallohu alayhi vasallam hisoblanadi oil amri minkum deganda de atiyo so'zini alloh taolo takrorlamadi va o'zinglarni ichinglardagi ish egalariga itoat qilinglar deganda de atiyo so'zi takrorlanmadi buni sababi shuki musulmonlar o'zlarini ichidan chiqqan ish egalariga itoat qilishlik bu olloh subhanahu va taologa itoat qilishlikka bog'liq ya'ni ustimizdagi boshliqlar allohga itoat qiladigan bo'lsa alloh taoloni dinida bo'ladigan bo'lsalar ana shunda ular itoatga haqli bo'ladi shunda ham olloh subhanava taolo cheklab qo'ygan chegaradan chiqmagan holatda yana alloh subhanava taolo shunga ishora qilyaptiki amri minkum ya'ni sizlardan bo'lgan ya'ni mo'minlardan bo'lgan boshliqlarga itoat qilinglar deyapti endi agarki musulmonlarni ustiga kofir boshliq keladigan bo'lsa albatta mana bu kofir boshliqqa itoat qilinmaydi balki u kofir boshliqni azil qilishlik tushirishlik musulmonlarni yelkasida vojib bo'lib qoladi demak birodarlar hozirda aytib o'tganimizdek tavhid kalimasini taqozo qilgan maqsadlardan biri bu insonning ozodligi ya'ni insonni insonga qullik qilishlikdan alloh subhanahu va taologa qullik qilishlikka olib chiqishlik mana shu bilan kishini tavhidi komil bo'ladi shariatda bitta qoida borki birodarlar al al aslu fil insani birodarlaruiya deyiladi insondagi asl narsa uning ozodligidir bilamizki ba'zi holatlarda janglar tufayli insonlar qul qilinishligi mumkin tarixda shunday bo'lgan ya'ni qul qilingan janglar tufayli mana bu insonni qul bo'lishlik holati bu tasodifiy holat ya'ni bu maqsad qilinmagan narsa qachonki kofirlar musulmonlarga qarshi jang qilib musulmonlardan asirlar olib qul qilganlik uchun ularga misli bilan muomala qilishlik yuzasidangina biz ularni qul qilganmiz musulmonlar lekin o'zi insonlardagi asl narsa ularning ozodligi masalan islom kelishidan avval qullikni bir qancha ko'rinishlari bo'lgan masalan birov birovni qarzini ado qilolmaydigan bo'lsa ana shu qarz bergan odam qarzini ado qilmaganligi uchun uni qul qilib olishlikka haqqi bo'lgan ya'ni yetti xil sakkiz xil qul qilib olishlik ko'rinishlari bo'lgan islom kelgandan keyin mana shu qullikni barchasini buzib faqatgina jangdagi bo'lgan qullikni qoldirgan masalan bir qabila bir qabilaga hujum qiladida ana yani shu qabilani ayollarini va bolalarini yani qul qilib oladi mana bu holatga shariat chek qo'ygan faqatgina haq bo'lgan urushda bo'ladigan bo'lsa jangda bo'ladigan bo'lsa kofirlardan qul qilishlik mumkin shunda ham ular bizlardan qul qilayotgan bo'lsa endi bizlardan qul qilmayotgan bo'lsa bizlar ham ularda nima qilmaymiz qul qilmaymiz chunki shariatni maqsadi qullikni imkon qadar nima qilishlik yo'qotishlik xoh kofir bo'lsin xoh musulmon bo'lsin alloh subhana va taolo karimada aytadiki agar ularda yaxshilikni biladigan bo'lsanglar ular bilan bitim tuzinglar ya'ni qullar bilan bitim tuzinglarki ya'ni ishlab ularni olib kelsa uziborishlikka bitim tuzinglar ya'ni o'zini ozod qilishlikka bitim tuzinglar va olloh sizlarga bergan moldan ularga ato qilinglar deydi ya'ni mana bu oyatni tafsirda ulamolar aytadiki bu oyat baytul moldan qullarni ozod qilishlikni shar'an joizligiga ishora qiladi deydi qullarni ozod qilinishligi bu shariatda maqsad qilingan narsalardan nabiy sollallohu alayhi vasallam qullarni ozod qilishlikka targ'ib qilganlar va hatto islomda shunday bir gunohlar borki uni gunohni kafforati qul ozod qilishlik bo'ladi masalan qasamini buzgan odam qul ozod qiladi yoki bo'lmasam ro'zador odam ayoliga qo'shilib qo'yadigan bo'lsa bu ham qul ozod qiladi ya'ni bir qancha gunohlarni kafforati qul ozod qilinishlik bilan bajariladi mana bundan bilamizki shariat insonlarni ham ma'naviy ya'ni allohdan boshqasiga ma'naviy qullik qilishlikdan va hatto moddiy qul bo'lishlikdan insonlarni ozod qilishlikka targ'ib qiladi masalan mana nabiy sallallohu alayhi vasallam qul ozod qilishlikka targ'ib qildilar umar roziyallohu anhui davriga kelib arab jazirasida birorta arab qul qolmagan umar roziyallohu anhu hamma arab jazirasidagi arablarni qullikdan ozod qilib yuborganlar ya'ni bu bilan ham ma'naviy ham moddiy qullikdan nima qilganlar ozod qilganlar arablarni illo masalan ajamlardan bo'lgan qullar qolgan nimaga chunki ajamlar bilan o'rtada jang bo'lib turganligi uchun ularga hozirda aytib o'tganimizdek ular qanday muomala qilayotgan bo'lsa shunday muomala qilishlik yuzasidangina ajamlardan qul qilishlik qolgan shariat birodarlar ba'zi bir amallarni bajarishligini ozodlikka bog'laydi ya'ni inson ozod bo'lsagina ham ma'naviy ham moddiy ozod bo'lsagina ana yani shu amallarni qilishlik vojiboti yuklatiladi masalan jihod qilishlik jihod qilishlikda kishi hur bo'lishlik kerak shartlardan biri yoki bo'lmasam haj qilishlik haj qilishlik shartlaridan biri ham inson ozod bo'lishlik kerak yoki jamoat namozi ozod bo'lishlik kerak juma namoziga qatnashishlik mana bu ham uchun ham ozod bo'lishi kerak yoki zakot berishlik uchun zakot berishlik uchun ham kishi qul bo'lmaslik kerak ya'ni shariatda juda ham sharafli bo'lgan ibodatlar ahkomlar borki ularni bajarishlik uchun inson ozod bo'lishlik kerak yani ozod bo'lsagina nima qiladi bajaradi bundan kelib chiqadiki shariat ana shu ibodatlarni kishi bajarishlik uchun ozod bo'lishligiga tarib qiladi demak birodarlar hozirda aytib o'tganimizdek islom butun insoniyatni ham moddiy ham ma'naviy qullikdan ozod qilishlik uchun keldi Rabbi ibn omir bilan rustamni o'rtasidagi bo'lgan suhbatda rustam rabiy ibn omirga aytadiki ma antum deydi sizlar nimasizlar deydi mana shu so'zga e'tibor qarating sizlar kimsizlar demayapti ma antum deyapti sizlar nimasizlar deyapti ya'ni sizlar nimasizlar degani ya'ni sizlarni de g'oyalar maqsadinglar o'zi nima degan yani, ma'noda savolni o'rtaga tashlaydi rustam rabiy ibn omir aytadiki olloh bizlarni bandalarni bandalarga qullik qilishlikdan olib chiqib bandalarni ollohga qullik qilishlik uchun yubordi odamlar odamlarga qullik qilishligidan odamlarni ollohga qullik qilishlik uchun bizni alloh subhana va taolo yubordi rabiy omir shu gapni aytar ekan sahobalar nima uchun kelgani jihod uchun kelgan ya'ni jihodtni maqsadlaridan biri insoniyatni ozod qilishlik ya'ni jihoddan maqsad ozodlik deydigan bo'lsak mubolag'a bo'lmaydi jihodimizdan maqsad ozodlik bu qanaqa ozodlik bandani bandaga qul qilishlikdan ozod qilishlik insonni moddiy va ma'naviy qullikdan olib chiqib ketib faqatgina alloh subhanahu va taologa qul qilishlik alloh subhanahu va taologa qul bo'lishlik esa bu haqiqiy ozod bo'lishlik degani nabiy sollallohu alayhi vasallam ozod zotlarning eng ozodi edi chunki u zot alloh subhanahu va taolo uchun qullikni eng o'z o'rniga qo'ygan zotlardani alloh subhanava taolo abdana deb sifatlaydi ya'ni bizni bandamiz deb turib alloh subhanau va taolo sallallohu alayhi qullikni komil sifatini nima qiladi beradi demak nabiy sollallohu alayhi vasallam alloh subhanahu va taologa eng qullikni o'z o'rniga qo'ygan zotlardan edi biz birodarlar hozirda moddiy qullik haqida qisqacha gaplashdik endi ma'naviy qullik degani nima degani ma'naviy qullik degani bir banda o'ziga o'xshagan bir bandaga ya'ni o'ziga o'xshagan bir odamga bir insonga ma'naviy jihatdan qul bo'ladi ya'ni o'ziga o'xshagan bir inson ana shu insonni ustidan to'liq hokimiyatni o'ziga oladi xohlasa bir narsaga buyuradi xohlasa qaytaradi xohlasa bir narsani halol qiladi xohlasa bir narsani harom qiladi va anavi inson esa ana shu odamga itoat qiladi mana bu ma'naviy qullik degani shariatda moddiy qullikdan ozod qilishlik insonlarda hozirda aytib o'tganimizdek ya'ni qullarni bitimlar tuzishlik yo'li bilan ozod qilishlik yoki fisa bilan ozod qilishlik mana bu narsa shariatda fiqhiy masalalarda keladi va moddiy qullikdan ozod qilishlik kishini hozir aytib o'tganimizdek islomini va tavhidini mukammallashtiradi chunki ba'zi amallar bor dedikki u uchun inson ozod bo'lishlik kerak jihod kabi zakot kabi haj kabi juma yoki jamoat kabi amallar uchun inson ozod bo'lishlik kerak mana bu moddiy qullikdan ozod qilishlik ikkinchi darajali bo'lgan masala biroq ma'naviy qullikdan insonlarni ozod qilishlik esa bu shariatni asosiy maqsadlaridan hisoblanadi dinni usullaridan asoslaridan hisoblanadi ya'ni ma'naviy qullikdan inson aqidada o'ziga o'xshagan bir insonga itoat qilishligidan alloh subhan va taolo karimada aytadikiayting ta Ay, muhammad alayhissalom ey ahli kitoblar biz bilan sizlarni o'rtangizdagi barobar bo'lgan kalimaga kelinglar şey a o mana bu ahli kitoblar bilan bizni o'rtamizdagi barobar bo'lgan kalima nima alla n illalloh faqatgina allohgagina ibodat qilaylik va allohga biror narsani sherik qilmaylik va ba'zilarimiz ba'zilarimizni rob qilib olmaylik de. -ol deydi rob qilib olmaylik deng deb turib alloh subhanaa taolo xitob qilyapti bu yerdagi rob qilib olishlik nima degani nabiy sallallohu alayhi vasallam hadislarida sharhlab berdilar rob qilib olishlikni adib xotam kelgandaollohni qo'yib o'zlarini donishmandlarini rohiblarini rob qilib oldilar degan oyatni o'qiganda yo rasululloh biz ularga ibodat qilmasdik dedi shunda nabiy alom aytdilarki ular halol qilgan narsani sizlar halol sanardinglar ular harom qilgan narsani harom sanardinglar fatilka ibdam mana bu narsa ularga ibodat qilishlikdi edilar l ya'ni rob qilib olishlik inson o'ziga o'xshagan bir insonga qul bo'lib olishlik mana bu inson chiqarayotgan o'zidan to'qib chiqarayotgan hukmlarga tamomiy mutloq itoat qilib ketishlik bilan bo'ladi umar roziyallohu anhu misrdagi ayrim bir misrni voliylari bir qibtiy bo'lgan masihiy bo'lgan odamga zulm qilinganda umar roziyallohu anhuni mashhur aytgan gapi bor ahroro sizlar odamlarni qachon qul qilib oldinglar holbuki onalari ularni ozod qilib tuqqan bo'lsa arab tilida kishi o'zini o'ziga o'xshagan bir inson oldida xorlanishligiga yo'l qo'yib berishligi va o'zini bir inson oldida xor holatga kelib qolishligi mana bu qullik degan bu qibdiy anavu voliylarni oldida qul emas edi o'zi aslida lekin unga nisbatan zulm qilinganligini unga nisbatan adolatsizlik qilinganligini qul qilishlik deb turib umar roziyallohu anhu ta'riflayapti sizlar qachon odamlarni qul qilib oldinglar holbuki onalari ularni ozod qilib tuqqan bo'lsada demak shariatni asosiy hadaf va maqsadlaridan biri insonni ma'naviy qullikdan ozod qilib faqatgina alloh subhanahu va taologa itoat qiladigan alloh va taologa bo'yinsunadigan holatga olib kelishlik agar biz hozirda ayrim musulmonlarni holatini kuzatadigan bo'lsak fir'avnni bani isroilni qul qilganlik holati bilan hozirgi holatni o'xshash ekanligini ko'ramiz nega nimaga biz o'xshash bu holatni chunki fir'avn <mî> ana robbukumul ala men sizlarni buyuk robbinlarman deganda de, menga sizlar ibodat qilinglar degan narsani maqsad qilmagan biz hozir biladigan istilohiy ma'nodagi ibodatni maqsad qilmagan men sizlarni robbinlarman degan vaqtda u tamomiy itoat qilishlikni meni buyrug'im ostidan meni hukmim ostidan chiqib ketmasliginglarni men talab qilaman deb turib shu so'zni ishlatgan men sizlarni buyuk robbiylarman chunki agar ibodat qilishlik ma'nosi bilan biz ta'riflaydigan ta bo'lsak mana bu oyatga nazar solib ko'raylik alloh subhana va taolo karimda aytadikifir'avnni qavmidan bo'lgan zodagonlar firavnga qarab aytdiki musoni va uning qavmini tark qilasanmi yer yuzida fazod qilishliklari uchun va wa seni va olihalaringni tark qilishlari uchun tevadagi oyatda fir'avn men sizlar buyuk robbiylarman deyapti mana bu oyat karimada seni va olihalaringni deyapti demak fir'avnni olihalari bo'lgan ekan fir'avnni o'zini xudosi bo'lgan ekan abdullah ibn abbos roziyallohu anhu aytadiki deydi firavn sigirga ibodat qilardi deydi ba'zi rivoyatlarda yulduzlarga ibodat qiladi degan rivoyat bor ba'zi rivoyatlarda esa farishtalarga ibodat qiladi degan rivoyatlar kelgan ya'ni fir'avn o'zi ibodat qilardi ba'zi olihalarga endi yani shundan bilinadiki men sizlarni buyuk robbiylarman degandan maqsad sizlar meni hukmim ostidasizlar men nimaga buyruq qiladigan bo'lsam bu narsaga bo'yinsunasizlar degan narsani maqsad qilgan hozirdagi diktatorlar bilan bir xil ko'rinishda masalan fir'avn aytadiki sizlar musoga men izn bermasdan turib iymon keltirdinglarmi deydi ya'ni fir'avn uchun bani isroil musoga iymon keltirishligida mushkulot yo'q edi lekin fir'avndan izn olib turib iymon keltirishlik kerak ya'ni fir'avnga ya qaytishlik kerak edi mana bu borada ya'ni insonlarga ya qanaqa aqida bilan aqidalanishlikni gyoki fir'avn hal qilib berishlik edi men izn bermasdan turib sizlar qanday qilib musoga iymon keltirasizlar deb turib ularni qilgan ishini inkor qildi muso alayhissalom fir'avnga xitob qilib aytadiki

va misr ahlini ham o'zini dini diyonati bor hozirda aytib o'tganimizdek firavnni o'zini dini bo'lgandaa ibodat qilishar bani isroil ham o'zini dini dedi bani isroildan biz bilgan istilohiy ma'nodagi ibodatni talab qilmagan edi fiavn balki mutloq itoat qilishlikni uni hukmiga bo'ysunishlikni xohlagan va u mutloq ibodatni davo qilar ekan u o'zini xudo deb davo qilishligi bilan bir xil ekanligini oyit karimalar ifodalayapti alloh subhanava taolo kalimada aytadiki firavn muso alayhissalomga aytdiki agar mendan boshqa bir ilohni ushlaydigan bo'lsang sen zinnonband qilinganlardan bo'lasan ya'ni bu yerdagi ilohlikni da'vo qilishlikdagi davosi mutloq itoat qilishlikni uni hukmidan chiqmaslikni unga tamomiy bo'yinsunishlikni firavn xohlagan edi maryamni onasi qornidagi farzandini alloh uchun nazr qilar ekan duo qilib aytadiki parvardigorim men qornimdagi narsani ozod etib senga nazr qildim deydi yani, ozod etib degani nima degani ozod etib degani xolis senga itoat qiladigan seni xizmatingda bo'ladigan ibodatxonada faqatgina sening xizmatingni qilib boshqa bir insonlarni xizmatida bo'lmaydigan faqatgina senga bo'yinsunadigan holda qornimdagi narsani senga nazr qildimedi demak bu oyat karima shunga ishora qiladiki kishini ozod bo'lib boshqalarga qullik qilishlikdan ozod bo'lib alloh taologa qullik qilishlik degani bu tavhid degani alloh subhanahu va taolo hatto o'ziga ibodat qilishlikka buyurganda insonlarni majburlanmasligini shart qildi alloh tao karimada de aytadiki la ikroha fid din ikrohdindan majburlashlik yo' ya'ni islomni qabul qilar ekan u majburlangan holatda emas ozod bo'lgan holatda o'zining ixtiyori bilan islomda qabul qilib alloh taologa o'zining ixtiyori bilan qullik qilishlikni ixtiyor qilishlik kerak bo'ladi bundan boshqa juda ham ko'p shariatdagi ishlarda olloh subhanava taolo insonni ozodligini rioya qiladi bir odam nabiy sallallohu alayhi vasallamga qarz bergan edi va mana shu qarzini so'rab keldi nabiy alomni oldiga va nabiy sassllomdan qarzini talab qilar ekan qattiqroq gapirdi jahl qilib gapirdi sahobalar turib endi uramiz deganda payg'ambar alayhissalom to'xtatdida dedilar qo'yinglar gapiraversin haq egasini gapi bor dedi ya'ni bu degani nima degani til erkinligi degani shariatdan chiqmagan holatda kishi ozod bo'lgan holatda o'zini gapiradigan gapini aytib olishligi mumkin shariatda payg'ambar alayhilom deb qo'yinglar gapini gapirib olsin haq egasini o'zini gapi bor dedi va hatto kishi bosim ostiga tushmasdan haqni gapirishligini payg'ambar alayhissalom jihodning eng afzali dedilar nabiy sallallohu alayhi kalimatu inda vassalam aytdilarki jihodning eng afzali zolim boshliqni oldida haq gapni aytishlikdi bundan boshqa ko'rinishlar ya'ni ozodlik ko'rinishlari yoki qullikni yo'q qilishlik ko'rinishlari shariat mana bu ko'rinishlarga barchasiga e'tibor qaratgan masalan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalar oldiga kirib kelar ekan sahobalar turishligidan qaytargan nimaga chunki mana bu narsada nima go'yoki haddan tashqari ravishda ulug'lashlik bor ba'zi ulamolar bu borada ya'ni xilof bordi agar urfda bo'ladigan bo'lsa joiz degan ulamolar ham bor lekin asl turmagani yaxshi endi yana bir holati borki inson o'tirgan bo'lsa orqasida ikkita h turadi mana bu narsa harom hisoblanadi sharan joiz emas bu narsa yoki himoya qilgan holatdami yoki bir nima qilgan holatdami mana bu narsa shara harom o'tirgan odamni orqasida turib bo'lmaydi chunki bu narsa qullik ko'rinishlaridan bir ko'rinish hisoblanadi yoki mana nabiy sallallohu alayhi vasallam sizlarni birortanglar meni qulim demasin meni cho'rim demasin chunki hammanglar ollohning qulisizlar hamma ayollar allohning cho'risidir deydi balki aytinglarki fatayu fatati delar xizmatkorim yoki xizmatkor ayoldir deb turib aytinglar hatto lafzda ham qul degan so'zni inson insonga ishlatishligi joiz emas ya'ni moddiy ma'noda haqiqatdan qul bo'layotgan bo'lsa ham lekin qul degan so'zni ishlatib bo'lmaydi shariatda yoki ko'rishayotgan vaqtda engashib ruku qiladigan darajada ko'rishishlik mana bu narsa shar'an harom nimaga chunki ruku qilishlik bu ulug'lashlik degani ko'rishayotgan paytda egilishlik sharan harom nimaga chunki bu qullikni ko'rinishlaridan bir ko'rinishi hisoblanadi balki alloh subhana va taolo ma'naviy qullikdan insonlarni ozod qilishlikka shunaqa darajada targ'ib qiladiki oyatlarda ya'ni inson tamomiy ozod bo'ladi ya'ni atrofdagi bosimlardan tamomiy ozod bo'lishlikka olloh subhanava taolo chaqiradi alloh taolo karimda aytadiki ulardan qo'rqmanglar mendan qo'rqinglar agar mo'min bo'lsanglar deydi ya'ni bandalardan qo'rqmanglar o'zinglarga o'xshagan insonlardan qo'rqmanglar mana bu qo'rquvdan mana bu qullikdan ozod bo'lib ollohdangina qo'rqinglar agar mo'min bo'lsanglar deydi fa yaya farhabundeydi mendangina qo'rqinglar oyatni davomida fabudun fa mengagina ibodat qilinglar deydi yoki bo'lmasa masalan hozirdagi masalan voqeligimizdagi odamlardagi siyosiy qulliklar insonlar o'zlarini ustilaridagi boshliqlarni o'zlari ixtiyor qila olmaydi diktatorlar qancha bo'lsa ham odamlar ustidan hukmron bo'laveradi zulm qilsa ham nima qilsa ham insonlar mana bu narsaga bo'ynsunishlikka majbur islom mana bu siyosiy qullikka chek qo'ygan shuning uchun ham islomni doirasi juda tez muddat ichida kengayib ketgan nimaga chunki insonlarga siyosiy ozodlikni olib kelgan alloh subhanava taolo karimada aytadiki musulmonlarni ishlari o'z orasida maslahatdir deydi bir odam istebdodlik qilmaydi mustabidlik qilmaydi diktatorlik qilmaydi islomda qarorlarida balki musulmonlar o'z qarorlarini maslahat qilgan holatda oladi umar roziyallohu anhu aytadilarki boshqaruv amirlik musulmonlarni ichidagi maslahatdir deydi ali roziyallohu anhu esa ey odamlar amir sizlar amir qilgan odamdir xalifa sizlar ixtiyor qilgan odam xalifadir deydi hozirdangi diktatorlarga o'xshab xalq ustidan mustabid bo'lib kel olishlik va xalq ustidan xohlagancha hukm qilishlik va ularga e'tiroz chiqqanlarni barchalarini turmalarda qamab kiritishlik emas islomni siyosati islom siyosati insonlar kimni yani o'zlariga boshliq deb bilsalar ana shu odamni boshliq qila olishlik ixtiyori bor kimni xalifa bo'lishligini ixtiyor qilsalar ana yani shu ixtiyor insonlarda bor hatto siyosiy qullikdan ozod qilishlikda boshliqlarga nasihat qilishlikni boshliqlarga amri maruf nahiym munkar qilib ularni haqqa qo'llaridan yetaklab olib kelib haqqa sundirib qo'yishlikni dindan hisoblaydi shariat nabiy nasiha din nasihatdir dey olloh uchun olloh rasuli uchun va mo'minlarning boshliqlari va umumiy musulmonlar uchun amr maruf nahi munkar qila olasiz bemalol boshliq odamni yomonliklardan qaytara olasiz haqdan yuz o'girib ketar ekan haqqa bemalol chaqira olasiz mana bu islom olib kelgan ozodlik emasmi albatta islom olib kelgan ozodlik hisoblanadi aqoba bayatida nabiy sallallohu alayhi vasallam sahobalardan bayat olar ekan bayatni shartlaridan biri shu edi malomatchini malomatidan qo'rqmagan holatda haqni aytishlik mana bu ozodlik emasmi haqiqatdan bu mana bu narsa haqiqiy ozodlik emasmi haqiqiy ozodlik hisoblanadi demak birodarlar darsimizni xulosasi shuki tavhid kalimasini taqozo qilgan talab qilgan eng buyuk g'oya maqsadlardan biri insonlarni insonlarga qullik qilishlikdan ozod qilishlik mana bu qullikni bir qancha ko'rinishlari bor eng zohir ko'rinishlardan biri hozirgi zamonamizdagi bu insonlarni o'zlarini ustilaridagi boshliqlariga siyosiy qul bo'lib qolganligi va ana shu boshliqlar xohlagan hukmlarni chiqarib xohlasa bir narsani harom qiladi odamlar itoat qilishlikka buyuradi xohlasa bir narsani halol qiladi mana shu narsada odamlarga itoat qildirgizadi odamlar mana bu narsaga qalban ularni shu narsada haqqi bor deb turib e'tirof qilayotgan bo'lsa ana shu o'ziga o'xshagan insonlarni o'zlariga rob ge qilib olgan bo'ladi nabiy sallallohu alayhi vasallam oyatni tafsillab bergandekdeyapti ba'zimiz ba'zilarimizni ollohni qo'yib rob qilib olmaylik deyapti siyosiy ma'nodagi qulliklik ya'ni diktatorlarni xohlagan chiqargan qarorlariga insonlarni bo'yinsunib ketishligi mana bu narsa siyosiy ma'nodagi qul qilishlik va qul bo'lishlik degan alloh subhanava taolo barchalarimizni o'zigagina qullik qiladiganlardan qilgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo bandalarni bandalarga ibodat qilishlikdan bandalarni robbisiga ibodat qilishlik uchun jihod qilayotgan mujohidlarni alloh subhanahu va taolo qadamlarini sobit qadam qilgan bo'lsin alhamdulillahi robbil alamin